Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana so'raganlar uchun bugun biz gartenziya gulini qanday qilib chirinka qilib va qanday uxod kerak shularni hammasini aytib o'tamiz. Menda bu hozir gartenziya mitelchida ham grandiflora deb nomlanadi. Bu gulimiz juda ham katta, oppoq shapichka bo'lib ochiladi va bo'yi 2 metrdan 8 metrgacha bo'ladi. Va muntazam ravishda bularni ham kesib chirinka qilib turish kerak. Umuman chirinka qilmasangiz ham bularga forma berib turish kerak doim. Har doim muntazam ravishda nimagaki yonidan chiqish kerak. Har doim shakl berib forma berib tursangiz dumaloq bo'lib chiroyli formada bo'ladi va bu gulimiz 30 minus 33 gradusgacha bo'lgan sovuqlikka chidaydi. O'zimizni ekkandan keyin o'rash ham kerak emas. Atirgulni ba'zan biz o'rab qo'yamiz, sovuq o'tib urib ketadi deb bu gulimizni o'rash ham shart emas. Endi men hozir sizlarga bu gartenziyamizni mitelchida. Buni крупный листнаясы ham bor, keyin анабеллаsı ham bor bizda. Ular hammasi dalada. Men hozir sizlarga bu garshokdagi gartenziyalarimni proba qilib ko'rsataman chirinkasini va ildiz yaxshi qaradi. Men faqat sizlarga gartenziyamizni cheresperlit qanday chirinka qilishni ko'rsataman va qanday palif qiladi, qayma holda qiladi, shularni hammasini hozir men sizlarga aytib o'taman. Qani bo'lmasam boshladik. Mana gartenziyamiz ko'ryapsizlar. Mana bu shoxi уже pishib qolgan, ko'rinib turgan bo'lsa, bu уже pishib qolgan. Buni chiringa qilib bo'lmaydi. Chiringa qilsangiz bo'ladi, lekin ildiz chiqarmaydi. Shuning uchun biz mana bu joydan kesib olamiz. Mana. Mana bu joydan xuddi mana shunday mana, ko'rib turibsizlar? Pishib bo'lgan bu joylari. Bu joyini olmaymiz. O'zi bu joyini ham chiringa qilsangiz bo'ladi, ildiz ham otadi, faqat uzoq vaqtda. Shuning uchun biz mana bu joydan olamiz. Kesganinglarda ham ahamiyat beringlar, mana ko'rib turibsizlar. Kesilganda agar yuqoridan kesib qo'ysangiz, mana bu joydan kesgan bo'lganingizda mana shu yerdan yangi shoh berib ko'klagan bo'lardi bu. Mana yuqoridan kesilgani uchun bu shoh bermagan. Agar mana bu joydan kesilsa, bu shoh berardi. Hammasini mana shu nimada kesib olamiz. Qo'rqmasdan kesaverasizlar. Nimaga gartenziya gulimiz ham ko'p yillik gul, hech narsa bo'lmaydi. Hammasini shu уже pishib bo'lgan joyini olmaymiz. Mana bu joyi ham уже pishishga tayyor ekan. O'zi aslida buni ham olib qilsa bo'ladi mana bunday qilib. Mana. Bu ingichka bo'lgani bilan bu ham pishgan. Nimagaki mana oq nimasi ko'rinib turadi уже. Daraxtga o'xshab ketgan joylari. Mana shular joydan kesib olamiz. Hozir biz chirinka qilish boshlaymiz. 2 bakini olib tashlaymiz. Va buni har doimgidek, har doim aytganman, kasoy qilib kesamiz deb kasoy qilib kesib olamiz. Mana bu joyini ham chirinka qilsak bo'ladi, lekin bu joyi pishmagan. Ba'zilari pishgan bo'ladi. Bu joyini qilmaymiz. Mana buni ham chirinka qilib olamiz biz. Mana. Chirinka qilayotganda ham qo'rqmanglar. Har doim gartenziya yaxshi ildiz chiqargan, faqat men perlikda chirinka qilganman gartenziyani. Uy sharoitida qanday qilib chirinka qilishni men proba qilib qo'ydim. Xudo xolasa, oddiy tuproqqa, gruntga ham emas, nimaga, torfga ham emas, oddiy tuproqqa ham qilib qo'ydim. Shularni ham xudo xolasa ko'rsataman. Hozircha esa o'zimning uslubim bo'yicha, biz o'zimiz qanday chirinka qilishimiz bo'yicha men sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana bu joyi ham mana ko'rib turibsizlar, egilyapti. Bu joylari pishmagan. Bu joylarni lutchi qilmay qo'yaveramiz chirinka. Xuddi mana shu tarzda chirinka qilamiz mana. Keyin gartenziya gulimizni palifa haqida aytsak, mabodo gartenziya gulimizni уже siz tashqariga ekib qo'ygansiz. Ekib qo'yganingizdan keyin ekkan mahalda palif qilasiz. Agar juda ham issiq bo'lsa, kunlar juda ham issiq bo'lsa, unda muntazam ravishda palif qilganingiz yaxshi. Endi har kuni faqat men sizlarga tavsiya qilaman. Faqatgina gulga suv quyayotganda tong saharda quyinglar. Tong saharda quysanglar gulga ham yaxshi, sizlarga ham yaxshi. Nimagaki, agar tong saharda quysanglar, yer ham hali isimagan bo'ladi, quyosh qizdirmagan bo'ladi. Agar sizlar уже kechki mahal quyadigan bo'lsanglar, quyosh chiqqan yerni qizdirgan bo'ladi. Palif qilganinglarda, suv quyganinglarda gullarimizni mana bu ildizlari уже bu quyosh isitib qo'yganlik uchun уже bularga iliq suv tushadi-da, mana bu oq tomirlar kuyib qoladi. Undan keyin уже gullar baklari sarg'ayadi, to'kiladi, undan keyin gul bo'lmaydi. Hurmatli obunachilar, mana gartenziyani chirinka qilganimizda men bo'g'inlarni ham aytib qo'yay. Gartenziya gulimizga bo'g'in qoldirish shart emas. Agar mabodo mana bu joyi уже kichkinaroq bo'lsa, unda bitta bo'g'in qo'ygizib chirinka qilsanglar bo'laveradi. Bizda mana normalni bo'ylari, shuning uchun bo'g'in qo'ygizmasdan mana chirinka qilaveramiz. Har bir gulimiz ham o'zini bo'g'inlari bo'ladi. Shu joylardan chirinka qilib qalamcha qilsanglar 100% ildiz chiqaradi. Biz chubushnik gulimizni ham proba qilib ko'rdim men ildiz chiqarishini. Chubushnik gulimiz ham juda chiroyli bo'ladi.
ularni ham proba qildim, xudo xolasa ildiz chiqardi. Biz ishlagan joyda ancha yildan beri harakat qilardik uni chiqarish, ildiz chiqarishini. Men proba qildim, xudo xolasa chiqardi. Sizlarga uni ham ko'rsatib o'taman hozir gartenziyaning davomida. Hurmatli obunachilar, men gartenziya chirinka qilayotganimda har doim karnivinni ishlataman. Karnivinni o'zimizda vetaptekalardan topsanglar bo'ladi va kimyoviy vositalar sotiladigan joylardan topsanglar ham bo'ladi. Va oddiy dehqon bozorlarida ham bor, shularda ham so'rasanglar bo'ladi. Va endi biz buni ochib, hozir chirinka qilishimizdan oldin ko'zingizlar ko'rdinglar, mana kesgan chiringamizni suvga solib qo'ydik. Endi men bu suvga o'zim ozgina qo'shaman. Sizlar ozgina choy qoshiqda bitta qo'ysanglar ham bo'ladi suvga va aralashtirasizlar. Mana salgina suvimiz oqardi, salgina. Endi bu chirinkalarimizni shunga solib olamiz. Endi bir boshdan buni soyib boshlaymiz. Har bir chirinkamizni sayganimizda mana ehtiyotlik bilan tagini bunday qilib bosib qo'yamiz. Nimagaki, keyin mana chirinkamizni tortganingizda qalamchani tortganda qalamcha qimillamasligi kerak. Shuning uchun mana har bir chirinkamizni sayganimizda tagini bosib qo'yamiz yumshoq qilib. Keyin perlitni nabivayt qilganda ham perlitni nabivayt qilganda perlitni o'ta qattiq qilib bosmaysizlar. Ozgina preslesanglar bo'ladi. Mana bunday ko'rinishda bo'lish kerak mana. Xuddi mana shunday bo'lsa, ildizni ham yaxshi chiqaradi, ham chiringaylar o'ynab qolmaydi, qalamcha o'ynab qolmaydi. Buni уже biz bunday qilib sayib olganimizdan keyin biz сразу карнивилли suvda квазарда sepamiz. Kun issiq kunlari, kun issig'ida har doim, har kuni 2 mahaldan suv sepib turasizlar. Quymaysizlar, suv sepib turasizlar. Bir kunda 2 mahal obязательно suv sepiladi va bir oy davomida уже ildiz chiqaradi gulimiz. Men hozir o'zim chirinka qilganim ham sizlarga ko'rsataman. Ildiz chiqarganlarning hammasini ko'rsataman sizlarga va uxodda har doim obrezka qilasizlar, palifda doim muntazam qaraysizlar. Lekin yomg'ir yoqqan ashy mahallarda hech narsa bo'lmaydi. Kuzda tashqarida qolsa ham bo'laveradi. Qishi bilan ham tashqarida turaveradi, nimagaki -33 darajagacha sovuqlikka chidaydigan gullarimizdan biri bo'ladi bu. Va bo'yi 2 metrdan 8 metrgacha bo'ladi. Bu bizni gartenziya metelchitayamiz. Men videoda xuddi mana shu gulni rasmi turibdi. Hozir sizlar shu gulni rasmini ko'rasizlar. Mana bo'ldi. Endi buni shu bir kunda mana meni hozir kvazarimda karnivin suvi aralashgan, уже tayyor. Karnivin suvini, karnivinni dorini mana shunga mana 1.5 choy qoshiq qo'ysanglar bo'ladi. 1 choy qoshiq qo'ysanglar bo'ladi. Juda ko'pi ham zarar gullarga, gullarni qoraytirib yuboradi. Shuning uchun kamroq qo'shib ishlatganinglar yaxshi. Mana shunga choy qoshiqda bitta 1.5 ta qo'ysanglar bo'ladi. Va biz уже say bo'ldik chinkamizni. Endi suv sepib qo'yamiz. Xuddi mana shunday qilib bir kunda 2 mahal sepasizlar. Ertalabda kechki paytda sepganinglar ma'qul. Optog joyga qo'ymanglar, quyosh bir ham tushadigan joylarga. Ola salqin joylarga qo'yganinglar yaxshi. Navesga qo'ysanglar ham bo'laveradi, qorong'i joy bo'lmasin. Endi men sizlarga hozir gartenziyamizni qanday ildiz chiqarganini ko'rsataman. Mana men sizlarga ko'rsataman deb chirinka qilganlarim, hozir ildizlarini sekin sizlarga ko'rsataman. Mana. O'sha chiqishmayapti. Mana shunday qilib mana ildiz chiqargan. Mana buni ildizi kichkina bo'lgan bilan bunda ham bor eksellar juda ham yaxshi o'sib ketadi. Hech qanday ta'siri bo'lmaydi uni rivojlanishiga. Daje mana bu joylargacha chiqaribdi o'sha ildizlarni. Mana ko'rib turibsizlar hammasini ildiz chiqarganini. Biz mana shu usul bilan chirinka qilib ko'paytiramiz. Bizda bunday gartenziya, smorodina, malina hamma narsalar mana shunday qilib chirinka qilamiz. Sizlarga xudo xolasa smorodinani uy sharoitida chirinka qilishni ham ko'rsataman sizlarga. Qalamcha qilishni qaysi mahalda qilinadi, qanday bo'ladi, shularni ham aytib o'taman sizlarga. Mana ko'rganinglardek xuddi mana shu usul bilan biz chirinka qilamiz. Buni qilganimga men 25 kun bo'ldi. Hozir mana bunisini ham ko'rsataman. Bu gulimiz nomi Early Sensation ekan mana. Bunisi Early Sensation. Mana bular endi chiqaryapti ekan mana.
Bu gartenziyanın sortiga ham bog'liq. Mana. O'ta semiz joylarni qiyaninglarda mana bunday bo'lishi mumkin. Men proba qilib ko'rgandim buni, lekin baba ildi chiqardi. Buni hech qanday nima zarari bo'lmaydi u gulimizni o'stirishimizga. Buni hozir mana shunday eksek, mana bu joydan bizga shoxlarini beradi va normal o'sib ketadi. Endi men sizlarga hozir chubushnikni ham ko'rsatay. Chirinka qilgandim, uni ham ildizlari chiqdi. Biz uni 8 yildan beri chirinka qilib ko'paytirishni yo'lini istayotgandik. Va mana ildiz chiqardi. Chubushnik gulimiz ham mana ko'rib turibsizlar. Bu ham daraxt bo'lib o'sib ketadigan gullardan biri. Chubushnigimiz oq mahrovisi bo'ladi, oppoq mahrovisi va mayda gulliklari bo'ladi. Oq mahrovisi juda ham chiroyli bo'ladi buni. Mana. Mana shunday qilib bularni ham proba qilib ko'paytirdik. Mana. Ko'rdinglar? Xuddi mana shu usulda gartenziyani chiringa qilib ko'paytirsa bo'lar ekan. Uy sharoitida ham proba qilib qo'ydim. U ham ildiz chiqarsa, uni ham ko'rsatib beraman sizlarga, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, bu meni Eskinantus Mona Lisa gulim. Bularni buni ham qanday qilib ko'paytirish usullarini men sizlarga ko'rsataman. Va hammasini tushuntirib ko'rsatib beraman. Uxodlari haqida ham mana shunday chiroyli bo'lib, baklar yaltillab turish uchun nima qilish kerakligini ham aytaman. Keyin hurmatli obunachilar, sizlar mendan kecha piyon haqida video chiqarganda so'raganlar bo'ldi. Meni piyon gulimi olib ekkanimga 1 yil bo'ldi, lekin gullamadi, 3-4 yilda gulladi, sirini ayting deyishib. Hurmatli obunachilar, bizning gullarimiz va bizni yerlarimiz yaxshiligi uchun ular 1 yilda ochiladi va yerlarni ham o'zini spesialni o'tlari bo'ladi. Shu o'tlarni sepib, yerni 1 yilga damaltirib qo'yiladi va undan keyin uje siz eksiz hosilni ham olasiz va gullaringiz ham yaxshi o'sadi. Men bularni ham video qilib chiqaraman, dalaga borganimda xudo xolasa borib ko'rsatib beraman. Va agar yeringlar uje ariq bo'lsa, 5 yilda ham ochilmaydi piyon. Yeringlar agar boqilgan yaxshi bo'lsa, damaltirilgan joylar bo'lsa, 1 yilda ochiladi. Nafaqat piyon, boshqa hamma gullar ham qillanadi va ekin-tekin ekkaninglarda ham hosilinglar kamroq bo'lishi mumkin. Shuning uchun dorini men aytgandek qilib dori emas, biz просто o't sepamiz. Qanday o'tligini ham hali men sizlarga ko'rsataman va nomlarini yerga qay mahalda sepiladi, shularni hammasini aytaman va foydali tomonlarini ham aytib o'taman. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.